Assalomu alaykum. E'tiboringiz markazida Antiqa ma'lumotlar kanali. Bizda psixologik testlar ketma-ketligi davom etadi. Rasmga yaxshilab e'tibor bering. Xo'sh, sizningcha daraxtdagi odamlardan qaysi biri ahmoqroq ko'rindi? Javobni eshitishdan avval o'z javobingizni kommentariyada yozib qo'ying. Demak, sizga 15 soniya vaqt beraman. Javoblarni eshitishga tayyormisiz? Bu holda javoblarni e'lon qilaman. Birinchi raqam. Afsuski, siz tez taslim bo'ladigan insonlar sirasiga kirasiz. Vaziyatga ta'sir o'tkaza olmayman deb hisoblaysiz va siz taklif qilingan shartlarga osonlik bilan rozilik bildirasiz. Hech qachon tortishmaysiz va umuman o'zingizni jim tutishni, tinchlikni ma'qul ko'rasiz. Chunki tortishuv va janjallar sizni xafa qiladi. Siz juda mehribon va rostgo'y insonsiz. Ikkinchi raqam. Siz shoshilinch tez qaror qabul qiladigan insonlar turiga kirasiz. Vaziyatni tahlil qilish uchun o'zingizga vaqt bermaysiz. Shu sabab ko'p xato qilasiz. Aytgancha, ko'pchilik sizni o'jar va qaysar deb hisoblaydi. Uchinchi raqam. Siz ta'sirchan shaxssiz. Har ishning oxiriga yetkazmasdan qo'ymaysiz. Hech qachon taslim bo'lmaysiz. Huquqlaringizni himoya qilish zarur bo'lsa, oxirigacha kurashasiz. Sevimli mashg'ulotlaringizdan biri strategiyalar o'ylab topish bo'lgani bois, sizdan omadli biznesmen chiqadi. Bu soha bo'yicha katta muvaffaqiyatlarga erishishingiz mumkin. 4-chi raqam. Siz haqiqiy isyonchisiz. Haqiqatni yuzaga chiqarish uchun hatto o'zingizga ham qarshi chiqishingiz mumkin. Ammo bu o'yinlar oqilona fikrlashingizga xalaqit beradi. Siz tug'ma inqilobchisiz. Ushbu test 100% to'g'ri chiqmasligi mumkin, chunki Alloh taolo hammani birdek yaratmagan. Video sizga ma'qul kelgan bo'lsa, like bosing va kanalga podpisatsiya tugmasini bosishni unutmang. Sizlar bilan Antiqa ma'lumotlar kanali bo'ldi.